Mana yettinchi sahozimiz. Silo bug'doy. Bug'doy skalapning ustida olyapman. Yuqoridan qaraganda juda go'zal sahozimiz. Juda go'zal joylar. Biz sahozimiz ham hintlarda uy bo'lsa kerak. Hintlarda uy mehmonxonasi. MTV'dagi texnikalar barisi mana shu yerga tushib kelgan. Selona bu tomondan chiqib, mana Xudo xolasa bu tomondan tushamiz. Bu paxtani joyida rasmiy paxtani pressib chiqarib oladigan uskunasi. Norbekan to'yxonasi bu. To'rt sotik uchastkalar, 20 sotik uchastkalar.